Yurak urar jiz jiz. Boshqa aytma u qo'shiqni. Nima xizmat? Xullas, erim. Stop. Bilaman, eringizni ishlari o'xshamayapti. O'shani o'qitgani kelgan, shunaqami? Iy, qaydan bildingiz? Boya telefonda gaplashdik-ku. Mana shu suvdan ichaverasiz. A, shuni ichsam erim ishlari yaxshi bo'lib ketadimi? Yo'q, chanqagandir siz deb beruvdim. A, mayli, mayli, mayli. Eringizni o'qib berishim uchun menga eringizning kamari kerak. Remeni belga bog'laydigan narsa bilasizmi? Ho, remenim qani, topolmayapman-ku. Ha, uy tozalaganimda пылесос yutib yuborgandir-da. Aya, hozir ofisda edim, o'zim telefon qilyapman. Aytasizmi nimaga kelganingizni? A, o'tgan safar o'zingiz bilib olgandingiz-ku. Bu safar telefonda gaplashmadik-ku. Xullas, erimdan shubhalanyapman. Qo'shnim Dilya erimga suzilib yuribdi. Shuni to'g'rilab bering. Odamlari! Ha, dada, chaqirdingizmi? Yo, sizlarga emas, ishlarni qilaveringlar. Buning uchun menga xuddi shu qo'shningizni 2 yil kiygan носки si kerak bo'ladi. Oq bo'lsin. A, dada, siz nega kulib kelyapsiz? Qo'shni uyga o'g'ri chiqdi. Ha, nima shu kulgilimi? Ha, endi pullarni emas, носки larni ko'tarib ketibdi-da. Siz tashvishingiz hech tugamas-ekanda. Yana nima xizmat? Menga erim qimmat brilliant olib berishini xohlayman. Shunga nimadir qilib bering. Menga eringizni soqoldan bir tola kerak. Soqolni qanday olib kelaman? Taqinchoq kerakmi? Dadasi, soqolingizni qachon olasiz? Senga xalaqit qilyaptimi hozir shu? Ha, o'sib ketibdi-da. Olmayman. Olmasangiz olmang. Erim menga qimmat brilliant olib berishini xohlagandim. Arzon bijuteriya olib kelib beribdi. Shunda o'qiganingiz ta'sir qilmadimi? Bo'lishi mumkin. Aniq bir tola soqolidan olib keluvmidingiz? Shunga loyiq joyidan olgan ekansiz-da, bir tola. So'nggi tola bizni bog'lab.